Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari. Mana xudo xolisa bozorimizga ishlarimizni olib chiqdik. Mana bozorimiz Buloqboshi bozor. Eshiron bozori. Mana bir qator arzor qilishni boshladik. Eshiklarimizga keladigan bo'lsak, mana MDF eshiklarimiz Krashiniyda. Xudo xolisa layklari o'ta go'zal, chiroyli bo'lib sepilgan. Bozorga qilingan ish chang bo'lib qolgan. Shuning hisobiga mana bu yoqdagi eshiklarimizni ham ko'rishingiz mumkin. Hammasi o'ziga go'zal bo'lib, chiroyli bo'lib turibdi mana. Hammalari go'zal bo'lib turibdi. Lola fasondagi Istanbul svetimiz, bu ham Istanbul Mokri, hammasidan bor. Bemalol aloqaga chiqa olasizlar. Pastda nomerlarimizni qoldiramiz. Ustalarimizdan bir qator arzor qilamiz. Ko'rishingiz mumkin. Mana Lola fasonimiz, glansli laklaridan, oynalari hamma yo'g'i ichida 700 ming so'mdan qilib beramiz. Xudo xolisa, juda go'zal bo'lib, chiroyli qilib olib borib o'rnatib beramiz. Vodiy bo'ylab dastavkalarimiz hamma yo'g'imiz bor, bepul o'rnatib beramiz. Mana bu eshigimizni ko'rsanglar, eshigimiz ham juda go'zal bo'lib, chiroyli bo'lib chiqqan. Romlarimiz ham glansli laklarda hamma yo'g'i bor. Oynalarni solmadik, oynalar urinib ketmasin, sinib qolmasin degan maqsadda solmadik. Xudo xolisa mana bu tarafimizdagi eshiklarimiz ham o'ta go'zal, chiroyli bo'lib chiqqan. Bemalol aloqaga chiqa olasizlar. Yog'och eshiklar kerak bo'ladiganlarga yog'och eshiklarimizni ham nomerlari bor. Bemalol telefon qilsanglar, aloqaga chiqsanglar qilib beramiz. Kvadratini 1 million 200 ming so'mdan qilyapmiz mana shu holatda. Oynalari hamma yo'g'i ichida. Ko'rishingiz mumkin, o'ta go'zal, chiroyli bo'lib chiqqan. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa bemalol murojaat qila olasizlar. Istanbulda mana high-tech fasonlarimiz, Lola fasonlarimiz hammasidan bor. Kerak bo'ladigan bo'lsa bemalol aloqaga chiqib telefon qilsanglar, vodiy bo'ylab olib borib o'rnatib beramiz. Kim zakaz bermoqchi bo'lsa, boshqa fasonlari ham bor, rasmlarda Telegram, WhatsApp hamma yo'g'imiz bor. Bemalol aloqaga chiqa olasizlar.